Assalomu alaykum, hurmatli gulsevarlar, orxideya ishqibozlari. Xush kelibsizlar mana orxideya uyumga. Bugun bizning mavzu sal boshqacharoq bo'ladi. Biz endi juda ham dolzarb gulsevarlar uchun, orxideya sevarlar uchun, tropik ekzotik o'simliklar sevuvchilar uchun juda ham hozir dolzarb bo'layotgan mavzu bu florarium yoki orxidarium barpo etish mavzusi haqida gaplashamiz. Mana bu yerda ikkita bo'limdan iborat bo'lgan akvariumni ochiq holati qurildi. Bu oynalar mustahkam, hammasi qurilish jarayonlari, buni barpo etish, hamma ishlatilgan jihozlar, materiallar Telegram kanallarda bosqichma-bosqich ko'rsatib berilgan. Savollar bo'lsa bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Bu qurilmani tegidan suv o'tmaydi, chunki tegiga ham oyna yopishtirilgan. Suv quyib tekshirib boqdik, suv turadi. Oqib ketmadi, suv turibdi. Endi bu maydonni, bu idishni ichiga biz tropik o'simliklar uchun muhit yaratishimiz kerak. Bunda foydalandik biz o'zimizni keramzitdan, keyin o'zimizni moxla, mana shu Toshkent sharoitida hovlilarda o'sadigan oddiy moxdan foydalandik. Keyin shu oddiy tosh, oq tosh, oq rangini tanlaganimizdan sababi u ham go'zallik uchun. U bir vitamin emas, bu gullarni ildiziga yoki holatiga ozuqa emas, bu faqat go'zal ko'rinish berish uchun. Shunday qilib biz oldin keramzitni solib chiqamiz. Keramzitimizni ustiga muxni joylashtirdik. Mux ildizlarni o'zining o'sha o'sgan loy, tuproq bilan ko'chirib olganmiz. Shu holatda bilanli biz uni keramzitga yotqizdik. Gullarimiz esa o'sha o'zimizning mana bu yerda juda ham katta har xil gullarni ishlatdim. Bu yerda asosan mana orxideyalar, Osiyo orxideyalari, bularning ham mini, kichik navlarini ishlatdim. Chunki shotga mos bo'lishi uchun. Bundan tashqari hammangiz ko'rib turibsizlar, bu yerda men sukulent gullardan ham foydalandim. Sukulent gullarni shu oraliqda mana bo'sh joy bor edi, ikkita bu oyna qurilmani birlashtiradigan joyimizdagi teshikni shu sukulentlar bilan yopdim, chunki sukulentlar uncha suvni xohlamaydi, uncha namlikni xohlamaydi. Men o'yladim, bitta bu gullarga sepilgan suvni namligi sukulentlarga yetib ortadi. Kuzatish davomida agarda bu joy yoqmasa, bu sukulentlarni osongina olib tashlay olaman, chunki ular bundoq nimaga kelgan emas. Ildizlari ochiq holatda joylashtirib qo'yilgan. Keyin ishlatilgan bu yerdagi hamma material o'zimizning qo'l ostimizdagi materiallar. Bu yerda mablag'ga ziyon yetkazadigan yoki katta mablag' ketadigan jihozlar yo'q. Mana oddiy o'zimizning yana o'sha dolzarb to'nkalarimiz, qurigan shoxlarimiz dan iborat. Keyin bu gullarimiz doim tabiatda quyoshdan bahramand olib o'sishgan, yashashgan. Uylarimizda bularga derazani tokchalarida quyosh nuri bevosita tushib turadi. Shu atmosferani yaratish uchun biz foydalandik LED lentalardan. LED lentalarining qizil, siyoh rang va sariq ranglardan. Keyin oddiy o'zimizning LED lampasidan foydalanildi. Endi hozir bu qurilma sal estetik jihatdan xunukroq ko'rinmadi. Buni hozir shu balkim tirmashadigan gullar bilanmi o'rab, yanada chiroyli ko'rinish hosil qilishga harakat qilamiz, yaratishga. Bu borada yana qaytarib o'taman. Juda ko'p bu mavzuda to'xtaldik. Albatta, bunday katta akvariumni mahsulotlarini ishlatib, bunaqa katta maydoncha barpo qilish shart emas. O'zimizning oddiy shisha idishlarda ham xuddi shu go'zallikni yaratish mumkin.
Muhni ham men birinchi marta sinab ko'ryapman. Bu holatda o'stirishni bu yerda namlik yetarli, chunki butun orxideya uyida namlik 78-80% bor. Bu gullarning tagida mana masalan har birining ildizi tagida suvda turadi. Uchi chunki bu qurilmaning ichida suv oqib ketmayapti, suv saqlanib turadi. Faqatgina biz bularni tashqaridan ustidan suv sepish yo'li bilan sug'orib turamiz. O'ylaymanki, bu o'simliklarga yaxshi muhit yaratildi. Bu yog'iga 10 kun, 1 haftada ma'lum bo'ladi. Qaysi gul qanday joylashib olgani. Chunki suv ko'lentligi yorug'lik yetmasa, ular tepaga qarab o'sishni boshlaydi, noziklashib ketadi, xunuklashib ketadi. Orxideyalar uchun har qanday holatda yashash, yashab ketish, tirik qolish xususiyati juda ham katta. Shuning uchun orxideyalar uchun bu qo'rqinchli emas. Bundan tashqari bunday kompozitsiyani yaratishda alakaziya, spatifilum, singonium, begoniya kabi namlikni yoqtiruvchi o'simliklardan rang-barang bargli, hozir xilma-xili chiqib ketgan u gullar ham juda qimmat emas. Toshkentimizning har bir magazinlarida, kechki bozorlarda bu gullarni arzon narxda olib, mana shunday go'zalliklar yaratishimiz mumkin. Azizlar, mana yana bir go'zal muhit yaratdik, qo'limizdan keldi. O'ylaymanki, hammamizning qo'limizdan keladi bu narsa, chunki qo'l ostimizda shuncha boylik bor. Bu narsalarni o'zimiz bargidan ko'paytirib, mana har bir sukulentni bargidan ko'paytirish mumkin. Alakaziyani bargidan ko'paytirish mumkin, begoniyani bargidan ko'paytirish mumkin. Mana shunday qilib shu go'zallikni yaratish mumkin. Savollar bo'lsa, Telegram kanalimga murojaat qilishingiz mumkin. Men o'z amaliyotimga yondashgan holda savollaringizga javob berishga harakat qilaman.